kuchuk va mushuklar kasal bo'lib qolsa nima qilishadi? Uni nima? Uni o'ldirishadi. Musurga tashlab yuborishadi. Kim? To'da? Siz ismingizni kim qo'ygan? Oyi, oyi adi. Siznikichi? Oyi. Yo'nga oyi qo'ydi. Hamil adi ismi qiladi, a mana a oyi turadi. O'g'ina qap buludma ko'p. Kim ko'p sizni xafa qiladi? Oyi. Nima deb xafa qiladi oyi? Uryapti. Adaga aytmaysizlarmi shunaqa payt? Aytamiz. Ada aytdi, boshqa vaqtda bizdan xafa qilgandan keyin adaga aytdik, oyi nima? Oyi bizdan xafa qilyapti, deydik. Keyin aytdi, shu pachog'ini chiqaradi deb, nu pachog'ini chiqarmadi. Kimlarni qayerdan oldinglar? Sachi, sajini, tovun olib berin, katta tovunni do'stlardanga. Nimaga? Boshingni ko'zing cho'qishga. To'g'ri nima qilasiz? Soy, mamuncha, soy. Adasini bermoqchi, kottasin. Kottasini olib bermoqchi. Esingdan men adam bilan adamlar seni hali tug'ilmagan, men to'qqa bor kelganman deb to'g'ri suv yemadingmi?